Nima deyapsan? Basharangni buzib qo'yaman hozir. Tushunyapsanmi? Sen o'rtoq, yaxshimisan, bo'lyaptimi? E, nima gap? Tuzukmisanlar? Qalaysan, yaxshi. Ishlar bo'lyaptimi? E, nima gaplar? O'zlaring tinchmisan? Yaxshimi? Sog', qandaysizlar, брат? Yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Senda nima gap? Og'ayni, ishlaring bo'lyaptimi? Yaxshi, rahmat, bo'ladi sekin. Yaxshimisan o'zing? Qayerda kelyapsan? Ha, uchrashuvim bor edi hozir. Bitta uchrashuvdan kelyapman, sen ko'rsataman senlarga hozir. Mana Imom bilan uchrashuvdan kelyapman hozir. Sanjarmisiniz yo'q? Ha, qo'yaver. Yaqinda eldan ajrashib ketdi. Shuni ilintirib oldim. Gaplashyapman zo'r narsada. O'rtoq, seni ham jiyaning bor edi. Adashmasam, u ham yaqinda yerdan ajrashib ketdi. Jiyaning ham cho'tki narsada gaplashsammikin, o'rtoq? Tushunmadim. Nima deyapsan o'zi? Og'zingga qarab gapir, nima deyapsan? Basharangni buzib qo'yaman hozir. Tushunyapsanmi? To'xta, do'stim. Что вы делаете? Yoqmadi. Ko'rmadingmi o'zini gapir? E, to'xta, e. Ha, aytgan gapim yoqmadimi senga? O'zingga ravo ko'rmagan narsani birovlarga ravo ko'rmagin. Sandaqa ifloslarga insof bersan. Ne ne gunoh qildim, bilmadim. Ne ne harom ishlar qilmadim. Allohni nazarga ilmadim. Ulgurmadim tavba qilishga.